Har yili minglab yoshlar orzular, rejalar va umidlar bilan katta hayot sari qadam tashlaydi. Bugun ular uchun bilim, innovatsiya va imkoniyatlar eshigi ochiq. O'zbekiston yoshlari, ularning buguni va ertasi hamisha e'tibor markazida. Talaba Expo 2025 yangi hayot ostonasida turgan barcha bitiruvchilarni o'ziga chorlaydi. Bu yerda sizni yirik kompaniyalar, eng yaxshi universitetlar, tajribali mutaxassislar va eng muhimi, maqsadlarga kuch beruvchi muhim pallalar kutmoqda. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi, O'zbekiston Milliy banki, Savdo sanoat palatasi hamda Yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan ko'rgazmada 700 dan ortiq ish beruvchi korxona va tashkilotlar hamkorlikka shay. Talaba Expo 2025 bu oddiy ko'rgazma emas, bu sizning istiqbolingiz, orzular tomon dadil qadamingiz. Ushbu platformada ilm-fan, startap, san'at, texnologiyalar sohasidagi imkoniyatlar tutashadi. Barchasi bitiruvchilar, talabalar uchun. Talaba Expo 2025, kelajak shu yerdan boshlanadi.